Atiga 277 ming so'mdan boshlab 1 550 ming so'mgacha bo'lgan ajoyib islomiy to'plamlarimizni siz azizlarga tavsiya etamiz. Yumshoqqina joy namozi, arabcha hamda kirillcha Qur'oni Karim, mushkambar, obizamzam suv, elektronika hamda toshli tasbihlarimiz, Ka'batulloh shaklidagi kattalar hamda yosh bolalar uchun to'plamlar. Baxmal materialli qutilarimizda hamda koja materialli qutilarimizda xuddi shunaqangi islomiy sovg'alarimiz mavjud. Tak qismida Jannatim onam degan doimgidek jon namozlari ham bor. Shu va shunga o'xshash islomiy sovg'alarimizni O'zbekistonning barcha hududiga yetkazib berish uchun quyidagi nomerlarga Telegram, WhatsApp orqali murojaat qiling. Dastlabki xizmatimiz mutlaqo bepul. Oq dog'lar bilan aziyat chekayotgan akalarimiz, opalarimiz uchun mana bunaqangi pigment mahsulotlar, oq dog'i imini vitiligo turiga qarshi, bularda bir kurs ichinasi 3 ta tabletka bitta mazi bo'ladi. Sof savdo internet magaziniga murojaat qiling. Bizning ofis magazinlarimizga metro Avtozavodskiy 3-chi vuxotdan chiqishingiz bilan chap tarafga to'g'ridagi Abunoy Center'ga kirishingiz mumkin. Abunoy Center'ga ichiga kirishingiz bilan o'ng tarafda Abu Sahiy deb yozib qo'yilgan, shuni ichiga kirasizlar. Assalomu alaykum, assalomu alaykum vatandoshlar. Moskvadan mana Toshkentga chiqib ketayotgan Captiva'miz. Kimda kim ketadigan bo'lsa, ekranlarga nomerlarni qo'yib qo'yamiz. Bemalol murojaat qilaverasizlar vatandoshlar. Tanlovda adashmanglar. Shunaqa yengil qora Captiva'larimiz vatandoshlar sizlarning xizmatingizda. Joylarda bemalol bron qilishingiz mumkin telefon qilib. Mana ichki holatlarini ham mana ko'rsatib o'tamiz mana. Bemalol ko'rishingiz mumkin mana ichki holatlari. Aslida aka, assalomu alaykum. Ha, va alaykum assalom aka, mana 1-2 yildan beri aka mana birga ishlayapmiz aka. Mana qalay odamlar, yaxshimi aka? Yaxshi yetib boryaptimi? Hammasi manziliga olib boryapmiz aka. Mana aka, yo'lda problema bo'lmayaptimi aka? Yo'llar yaxshi. Dokumentdan muammo, Zolotoydan muammo bo'lsa, hammasiga javob berib, va aka, mana shu akamizning mashinasi vatandoshlar murojaat qilaversin. Mana, olib ketamiz, bemalol. Mana, bemalol ko'rishingiz mumkin. Shu holatda mashinamiz vatandoshlar, mana. Bemalol murojaat qilaverasizlar. Mana ichki holatlarini ham mana ko'rsatib o'taman hozir. Mana. Bemalol ko'rishingiz mumkin, mana ichki holatlari. Mana. Old salonlari mana. Kamchilik yo'q, mashinada kelasizlar, o'tirasizlar, ketasizlar vatandoshlar. Sizlarning xizmatingizda mana. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Light bosinglar vatandoshlar. Hurmatli vatandoshlar, Mahmudjon kanalining qadrli obunachilari, sizlarga Tashkent Motors'dan do'stlar juda ham katta partiya kelgan. Ko'rayotgan bo'lsangiz do'stlar, Jack M3 bu biznesmen akalarimizga xususiy bog'chingiz bormi? Hammasi kerakdi. Xohlasangiz kattaroq do'stlar, Jack M4, bu yerda Jack M3 ni oppog'i bor. Bratishka, men Jack M3 dan M4 dan oldim. Pul toparlardan kerak deganlarga do'stlar, vodovoz desangiz vodovoz bor do'stlar. Kran desangiz kran bor do'stlar. Yo'q bratishka, elektromobil mingim kelyapti desangiz do'stlar, BYD'ning hamma turidan bor do'stlar. Song Plus'dan tortib Audi'gacha bor, hamma-hammasi bor. Va bizda do'stlar 25 tonnali, 30 tonnali do'stlar tentli, tensiz gruzovoylarimiz ham bor. Nima qilish kerak do'stlar? Ekrandagi nomerlarga murojaat qilish kerak. Mahmudjon kanalidan oldim desangiz, xudo xolosa chotga qilib yetkazib beramiz. Aytgan hamma mashina ham do'stlar nalichida bor. Albatta murojaat qilinglar. Kraskasichi. Buni egasi qani? Ega sotib keladi. 2018 do'stlar, petnosi bor ekan, Saka diskalari bilan Nexia 3. Avtomat. Eng fulumi endi shu. 144 ming yurgan. Hop. Balonlarimiz ana do'stlar, ko'rinishi. Qayerdagi mashina aka? 3. Motor hadovlari yaxshimi? Motor hadovlari yaxshi do'stlar, 3-ning mashinasi. Murojaat qilasizlar. Dokumentlari joy-joyda. Dokumentlari joy-joyda, 3-ning mashinasi, motor hadovlari yaxshi. Stoykalar ko'ryapsizlar. Tandirovkalar qilingan, muammosi yo'q do'stlar. Avtomashina mana sizlarga oldi tomondan ko'rinishlari holati. Behijolat do'stlarim telefon qildi. Mana sizlarga. Ye, gazi ham yo'qmi buni? Benzin nechta ichadi bu? Benzin nechta ichadi benzin? 8 ta do'stlar benzin ichadi. Mana bu tomondan ham ko'rinishlari holati 3-ning mashinasi ekan, behijolat telefon qilamiz akalarim. Avtomashina bu tomondan ko'rinishi. Chok qismlari do'stlar. Xo'p, zapas balon, pollari mana sizlarga do'stlar, choklari va orqa tomondan mana ko'rinishlari. Telefon qilaveramiz. Puli qancha buni, boy aka? Kraskasini qanaqa dedingiz buni?
Aşağı eşikde petnosu var dostlar. 11 bin kamını kılıp bilemiz. Variant ki birazsın. Bartır şey. Bartır. Bank. Variant kem bir oraya. Variant ki ne şu pulu var ya? 3000 4000 pulu borga dostlar, variantga 1 oyga 2 oyga ma'lum ekan deb uzoqmas gaplashsak bo'laveradi. Murojaat qilib olib ketaverasizlar. Telefon nomeringiz. Necha yilgacha? Bank qala. Ha, 5 yilgachami? Nomeringiz. 9050. Aha. 251. 251. 51. 51. 11. 11. Sog' bo'ling, mazoringiz bersin. O'zining egalaridan arzongina dostlar 18-yil ishlab chiqarilgan Nexia 3. Hoş beyin bu akabın reklamaya gel. Ne çiyle? 19. İkinci payısı? İkinci payısı. Kraskası yürgeni? 120 mi yürgeni? Aha. Kraskası bitti oldu kırılı usta. Kraska bitti oldu kırılı oda bor. 120 mi yürgeni? Pozisyon 2, 2019 yılı işlep çıkarılı gel. Gazları bor akayan dostlar. Körüler halatını. Yürüş duruşta kemçilik yok ha? Yürüş duruşta kemçilik yok. Yürgeni kaç dediniz? 120 min. To'rtta balon yangi tonirovka ruxsati bormi oldiga? Oldiga ruxsatlari bor. Bagajini ham tortib qo'yinchi. Ana do'stlar, ko'rishlaringiz mumkin holati. Patolog qismlari tonirovka qilingan. Avtomashina, temir gaz choklari do'stlar, o'ng tomondan choklari, holatlari. Pol ukam deganlarga zapas balon pollari ham dolasa joy-joyda. Muammosi yo'q demoqda akamiz. Narx qancha aka buni? 11.500 kami bor. Variantga berasizmi? Variantga 4000 pullar bo'lsa bank beramiz. Bankga beramiz. Bozor qancha qildi buni? 4300 so'ra. Nomeringiz? 33li. 33li. 801. Aha. 0006. Bo'ldi, aka bozoringiz bersin. Radnoylar murojaat qilib, aloqaga chiqib, olib ketamiz sizlarga avtomashina. Nexia 3. Xo'p, do'stlar, ikkita detalda kraskasi bor, 394 ming yurgan yili 2013 sizlarga mana bunaqangi go'zal holatda endi ko'rinish polirovka qilib qo'ygan ekanmiz, sakadisqlar o'rnatib qo'ygan 2013-yilgi Cobalt so'ragan birodarlarimizga akalar. Aka qayerdagi mashina? Motor hadovoy korobkalari. Kamchilik yo'q mashinada. Motor hadovoy korobkalari zo'r do'stlar, kamchiliklari yo'q. Gazlar o'rnatilgan, yurish turishda umuman xudo xolasa holati yaxshi. Balonlarımız 17, 215'ki 55 razmerde dostlar. Tanerofi arıxıp koygam. Hop, salon bana sizlerge. Pozitsi ikke bu? İkinci pozitsi dostlar. Arka tamam, patalot, linonun polu, kondisyonerler işler, batıp takeler. Hop, bu tamamdan hem görünüş bana çıkıp bir şey cahaları halatı. Yaxşı. Arka tamamını çükem görünüşle genler ya bana dostlar. Arka tamamı görünüşler. Dağılası bir hicalar. Boyaken arıx kança? 9300 az gün ötüp biremiz. Variantı biremiz. Burayı koyu biremiz. Barter çi barter? Barter kılıramız iyi oldu. Barter dostlar kılıramız. Bozor kança kıldı? Yeni neçe? 13. Numara zaten koyun. 94'lik, 506, 97-60. Bozor neç bunu kıldı bunu? Bozor 20. Böyle sağ böyle. Hop, radnoylar murojaat qilasizlar. Bozor endi qipti mana avtomashina xudo xolasa. Chiroyli holatda turibdi ekan. Sizlarga kutyapti ekan akajonlarimizning egalarini. Olib ketaverasizlar. Hop, do'stlar. 18 motor Lacetti so'raganlardan 2000 yetti yil aka. Ye, 2014-yil ishlab chiqarilgan ekan sizlarga. Lacetti texpasport ham 14mi? Balonlari do'stlar charm ho. Kraskasi qanaqa buni? Top toza yurganichi 400 ming yurgan 2014-yil kraskasi top toza do'stlar, avtomashina ko'raverasizlar, balonlarimiz charm. Aka motor hadovoy korobkalari qanaqa? Vabshi zo'r. Linonun polik sijeniya bar. Mana do'stlar ichlari, patolog qismlarini ko'ryapsizlar, stoykalarning holati tonirovka qilingan do'stlar. Bu tomondan mana chiqib tushish joylarining holat ko'rinishi behijolat murojaat qilaverasizlar do'stlar, afishkalar qilingan, ko'tarib tushirishlari hamma joy-joyda, muammosi yo'q. Yaxshi, texnik holati kamchilik yo'q. Puli qancha buni aka? 10 ming kami bor. Variantga berasizmi? Bank ham bermayman deyapsiz. To'lka do'stlar, naqdga 10 ming kamini qilib beramiz. Bozor qancha qildi aka buni? 9 mingga bermadingiz. Gentra ham sizdan. Oldida do'stlar, Gentra ham turibdi. Buni yili nechchi? 2020.
2020. Kraskasi qanaqa? Top toza. Bu eng puli ham avtomatmi? 3-chi paysa avtomat korobka do'stlar. Amerikanka fara, optra stop. Mana sizlarga petno rixtovka ham yo'q. Pravega qancha? 80 ming urgan do'stlar. Mejikar. Tonirovkalarga ruxsat. Oh, do'stlar, ichlarini ko'rib qo'yamiz bir qator. Akalar barlari bor. 7 da polik. Mana bunaqangi rullar do'stlar. Monitorda qaranglar. Yo, men yo'q. Monitorda ham dodo xo'jasi. Ichki salon, kojav shipka, akva print va orqa tomonlarining ham ko'rinishi. Sidjeniya do'stlar, Mers, bar Mers ko'rayotgan bo'lsalar, quchoqlab oladi. Shunday o'tirishlarga ikkita yoninglardan xullas kelaverasiz akalar. Bu yerda ana muzika aytyapti. Buni puli qancha, aka? Buni puli qancha? 16600 kami bor. 10000 kami bor. 16600 kamini qilib beramiz. Telefon nomeringiz? 99 117 4490. Xolasizlar do'stlar. Gentra bor. Xolasizlar yili 2014 18 motor Lacetti bor. Ikkalasini ham kelishtirib, chiroyli qilib, ratishga qilib beraman deyapti. Murojaat qilib olib ketaverasizlar akalar, tekshirtirib. Hozir nomerga telefon qo'yinglar. Bosinglar hozir. Nexia 3 yili yangisidan 2019. O'z Nexia'lar eskisi yo'q. Kraska? Petnosi bor do'stlar. Yurganichi? 130 ming yurgan kraskasi, faqat petnosi bor xolos. Avtomashina sakka diskalari bilan mana sizlarga ko'rinib turibdi ortoqlar. Hamda motorlarimiz ham ko'rinishlari, gazlari bor akalar. Xudo xolosa behijolat ballonlarimiz ham mana ko'rinishlari. Yaxshi. Aka texnik holatini so'ramay qo'ray. Kamchilik yo'q. Texnik holatlar udar akalar, salonlarimiz mana. Pozitsiyasi 2-chi pozitsiya. Ko'rishlari mumkin ichki holatlari. Sidjeniya, patrol qismlari do'stlar. Avtomashina tonirovkalar qilingan. Va bu tomondan mana ko'rinish. Aveo deb yozlar, Aveo. Xo'p, temir gaz 90 talimi yoki? Puli qancha buni? Puli 11 ming kami bor. Variantgacha? Yo, naqd. Bank, barter. Barter bor, bank yo'q. Nomeringiz? 91 lik. 362 1302. Bozor qilyaptimi bozor? So'rab turib. Bo'ldi aka, bozoringiz bersin. Hurmatli vatandoshlar, bemalol murojaat qilib aloqaga chiqib olib ketamiz, telefon qilaverasizlar. Mana sizlarga yil yangisidan Nexia 3 boshlab class like'lar. Kraskasi toza. 2022 23 ming yurgan dedingizmi? Kraskasi toza. Akalar 3-chi paysa bu. 3-chi pozitsiya avtomat Gentra so'ragan birodarlarimizga akalar. Petno rixtovka ham yo'qmi? Tonirovkaga ruxsatchi? Tonirovkaga ruxsatlari bor. 7 da poli, akva print, chexollar kedirilgan barlari. Mana akalar. 4-chi pokoleniya. Propan 4-chi pokoleniya. 48 tali tabletkami? Ha? 30 talimi? Qani bitta ko'rsatib qo'yay chakalarga. Voy, qani buni tili. Xullas, opa, mana do'stlar, 4-chi pokoleniya gazlari bilan. Endi texnik holatini so'ramay qo'yay akalar. American Castrop, American Fara, Optra Stop, xullas avtomashina, mana orqalarini ham ko'rinishi. Puli qancha boy buni? 17500 kami bor. Qancha? 17500 kami bor. Variantga berasizmi? Beriladi. Nechul puli borga beramiz? 5000 puli borga bilan? Ha? Bo'ldi, nomer qiladi, telefon qilaverasizlar. Ayting nomer. 93-li. 214 2006. Bo'ldi, sog' bo'linglar. Qani Lacetti? Ovoz unamadinglar? Ha, qo'yib yuboray. Yilini chuni. 2013. Kraskasichi? Toza kraska. 2013 kraskasi toza qop qorasidan. 89 ming. O'zini kim yurgani? Yurgan o'zini. Tekshirtirish bo'ladimi? Tayyorlanmagan. 89 ming yurgan kraskasi o'zini, yurgani o'ziniki o'rtoqlar. Ye, benzin shekliga? Benzin. 18 motor benzin. Motor rasxatlari yo'qmi? Yo'q. Hadovoy korobkalari yaxshimi? Dokumentli hijolati? Dokumentlari behijolat, yurish turishlarida kamchiliklari yo'q, avtomashina bar, sidjeniya, patolog do'stlar, stoykalarimiz tonirovkalar qilingan avtomashinaga. Ha, bu tomondan ham sizlarga holati. Bagajni ham bosib qo'ying, boy, iltimos. Bagajini bitta ko'ramiz hozir sizlar bilan radnyuxalar. Narsa
Ne var narsa? Pul bor mu? Yaxshi narsa qilmaydi. Pollar yaxshidir, endi ko'rsatmay qo'yaver, ha? Bo'ldi. Bo'ldi aka. Narx qancha buni? 10000 kam bor. 10000 kam bor. Yollab qo'ying. Pul ko'tarib qo'ying. Bo'ldi, gap yo'q. Variantga? Variantga yangi yilgacha 5000 pul bor odam. Mana do'stlar, 5000 puli borga yangi yilgacha. Sentyabr, oktyabr, noyabr, dekabr 4 oyga o'rtoqlar, avgust ham hisoblasanglar 4.5 oyga deydi. Murojaat qilib olib ketaveramiz. Bozor qancha qildi narxni? Narxga hal ajrim bo'lmadi. Narxni ajzani qilishdi. 10 mingga qilishdi ajzani. Ajzaniga 10 ming qildi aka. Nomeringiz? 93lik. 214 26. Bo'ldi, mazoringiz bersin. Telefon qilamiz, sakalarim. Namanganda, Norindamiz deb sotib o'taman aka. Buni yili necha aka? 15 razmer charm xo balonlari bilan 2013-yil ishlab chiqarilgan. Ha, 11mi? Kraskasi qanaqa? Oldi orqalari qanaqa aka? Oldi orqalari butun 30% kraskasi bor, motor 1.8 gazlari bor. Abdulla rasxod yo'q. Motor zo'r, xadavoy zo'r, balon zo'r. O, prodnoylar, salonlari ham mana sira ko'rinishi. Vinonim, polik, chexol, bar. Tarpetka, ichki salon, patolok qismlari, stoykalar ko'ryapsizlar do'stlar, tonirovkalar qilingan, bu tomonlar mana sira ko'rinish holatlari, xudolasa behijolat. Yo'q, bog' yemaydi aka mashina. Yo'q. Benzin, gaz yuraveradi. Mingani odam kerak. Mingani odam kerak xolos. Qagan hamma joyi behijolat. Gazlari mana 90 tanlimi gazi. Puli qancha buni endi, boy aka? 8200. 8200 kami bor. Variantga berasiz. Variantga birar ming yetmasa qilaveradi. Birar ming yetmay qolgan joyga ajdan yo'llari bor. Bozor qancha qildi buni? Bozor 8000. Nomeringiz? 95li 151 92 12. Bo'ldi. Bank qilib beraversiz kerak-a? Bank gaplashaveramiz, hurmatli vatandoshlar, murojaat qilib aloqaga chiqib olib ketasizlar sizlarga mana. Lacetti. Sotilib chiqyapti-ku bu mashinchilar hammasi. Necha pul bo'ldi, Matiz? Amak ne şul böldü bu? Yılıçı 2014-352 dostlar keti yaptı bana hemen gel Norundamız. Ne çeke bu yılı? Kras kaskan ağa? Yürgen içi? Anca? 97.000 yürgen kras kası toza. Pozitsi 2 ya? Pozitsi 2 dostlar bu yamşah harda moşnası. Sakadiskeler tordaki koy ölgen dostlar hafta maşını. Sidinci hol barlara bor. 7'de poluk hafta maşını ona. Mali burunları bilen, magnetofon, holat görünüşü. Doğrusu yürüyüş duruşta kemçilik yok, motor hadı olay yakşı kemde yaptı. Benim oğul telefon kılıyor adakiler. Bunu bulu kan çekin? Gazı bağım bunu. Metan he? 13500 kemi bor, gazları bor metan dostlar. Olar gibi bana bunu kanki. Bana hani bir stopçalar koyup büyüyen. Numaralar ne ama doğrusu kem bir hemen de yaptı, bir keket uğradı yaptı. Muğması yok, Nikel abi bir sofka var bulan hafta maşını, holatları bana. Bol uğradı. Bozor kıldı mı bunu? 12.500. Moşna puruşlar bir yedip kaldı. 20 bir dediniz mi bunu? 20 dediniz ha. Dostlar telefon kılıp alakaya çıkıp hop getiğimiz müracaat kıyılar. Nömer yazaki? 566. 566. 0200. 0200 94 kodu buna. Sağ olun. 2015 dostlar. 493.000 yürgen sizlerge kraskası toza. Navbatdagi Gentra avtomashinamiz ko'rilar oppoq. Motor hadovoylari yaxshimi? Yurish turishda kamchilik yo'q. Motor hadovoylari yaxshi, xudo xolasa zo'r, yurish turishda kamchiliklar yo'q. Salonlarimiz mana epka sedan ekan, patrullar ko'ryapsizlar, stoklar holati, tonirovkalar qilingan do'stlar. Demondan ham chiqib tushish joylarini ko'rishlar mumkin. Xudo xolasa ekan behijolat demoqda. Javob: motor hadovoy, korobka, bratishka javob deyapti. Telefon qilasa, avtomashina mana old tomonlaridan ham ko'rinishlari holati. Telefon qilinglar. Pulini qancha deyapsiz buni? Buni pulini 10500 dan o'tib beramiz, ozgina o'tib. Variantga aching. Barterchi? Barter bor. Barter bor do'stlar, o'ziga o'xshagan Gentralarga. Bankchi bank? Bank yo'q. Alhamdulillah do'stlar, telefon qilinglar, bank yo'q. Bozor qancha qilyapti buni? Telefon nomeringiz aka? 93-250-10-11. Jigarlar telefon qilib olib ketaveramiz, murojaat qilaverasiz. Bo'ldi aka, sog' bo'ling. 2005. Tonirovkaga ruxsat bormi aka? Bor. Yurgani qancha buni? 370 ming.
Kraskasichi. Krila kaput. Qaysi tomon aka, bumi, narigimi? Mana shu tomonmi? Krila kaputi do'stlar kraskasi bor ekan, balonlarimiz 15. Rahmat. Tanirovkalar qilingan. Mana sizlarga holati. Bosing aka, like bosib qo'ying. Barlari bor, ko'rasiz, jinya patolog stokarimizni holati. Aka, qayerdiki bu? Qayerda mashinasi? Qorasuv do'stlar, bu ham o'sha Qo'rg'on tepa tomonda. Mana sizlarga holati. Dokumenti joy-joyda. Motor hadovlari qanaqa aka? Hamma yo'q, xudolarsa yaxshi do'stlar. Eshiklarini qaranglar, ular yopilishdi. Balonlarimiz 15. Hozir motorini ko'rsataman. Sons tramblyor motor. Adranoklari mana do'stlar. Antipress vakini yangi qo'yib qo'ydi. Gazlar bor. Tomondan ham ko'rinishlari holati. 2005 motorlarimizni ko'ryapsizlar do'stlar. Sitrlarini ham ko'ringlar holatini. Behijolat. Puli qancha boy aka? 5800 AQSh dollar kami bor. Variantga berasizlar? Variantga. Bermaysizlar. Variantga yo'q. Zapas, temir gaz choklari mana. Aha. Bozor qancha qildi buni? 2005 puluchi. Bozor do'stlar har xil beryapti. 8 qilyapti nomerlarga. Nomeringiz bor aka? 628-77. Shunaqa? Olsizlar aka. Olib ketaverasizlar o'zining egalaridan telefon qilaveringlar akalar. Do'stlar, bugun xudo xohlasa 18-avgust. Andijon mashina bozorida. Ha? Ha, asig'adi. Damas narxlarini hozir sizlarga ko'rsataman aka. Yili har xilidan, anaqa go'zallaridan turib to'kilib. Yili eskiroqdan ko'rsaman inshaalloh. Kanalga obuna bo'l, like bosib qo'yish esdan chiqmasin. Mana bu aka. Necha buni yili? 20, ayting. 22 mi? 22. Top toza aka? Top toza. Top toza 29 ming yurgan. Avtomashina mana sizlarga ko'rinishi. Gazlari bor aka? Gazlari bor. Enonimlari bor, barlari bor ekan aka. Mana balonlari nima ekan deyapti. To'tta qo'yib qo'yganman, xushbaxt ko'rasizlar. Tanrovga tortib qo'yibdi. Orqada 65 talik temir gazlarimiz bor. Avtomashina bu tomondan ham mana ko'rinishar ekan. Xudo xolasa behijolat ukam deyapti. Choklariga ham bir qator bahosini berib pasdi. Yaxshi, tepa tomon ko'rinishi, o'ng tomonning holati. Baluch ukam deganlarga bollar akalar mana holatlari. Yaxshi. Tomondan ham ko'rinishlari. Toza. Puli qancha bo'y aka buni? Puli 98 kami bor, o'tib beraman. 9800 dollar kamini qilib o'tib beramiz. Variantgachi. Variantga endi variantga chiqmaydi, uni naqd pulga sotamiz. Faqat naqdga. Bozor qildim. Bozor qilishyapti endi bizga hisobnoqa dizimizga kirmadi. Bo'ldi, aka, bu ham sizlardanmi? Buni ham bizdan, ko'ring. Yili necha buni? 21. 21. Ha. Balonlari 13 ekan. Do'stim, menga qarang. Kameralarni meni ko'rsatdi. Boshlana aybi yo'q, meni aybim bor xolos. Maqtovli. Gap so'z yo'q, akalar. Behijolat teshirtirib olaverasizlar. Dual qoshlari bilan ekan. Linonim, polik, afshipka, patolog, chixon. Yurgani 15662 km ekan. Gap so'z yo'q. Gazlari bor aka? Yo'q, hamma yo'qi bor. Gaz, pas, benzin yuraveradi. Mashina shunki ekan. Xudo xolasa, mana ko'rayotgan bo'lsangiz, ideal holatda minishga tayyor ukam demoqda. Buni puli qancha? Puli? Puli 97 dollar deb beramiz, ozgina. 9700 akalar, ozgina kami bor. Variantga, barterga? Naqd puli kelishaveraylik. To'lka naqdga. Nomeringizni aytib qo'ying. 97 lik. 833. 732. 72. 72. 72. Aha. Bo'ldi, bo'ldi, gap yo'q. Makedan emasmi bu? Yo'q, bu bosh. Vadelni. Buni nomeri necha ekan? 90 lik. 541. 80-80. Radnoylar, murojaat qilasizlar, ikkita ideal holatdagi suribdi, telefon qilib olib ketaveramiz akalar. Bozorlar bersin, ha. 2018'ga 19, yana bitta Damas 2 do'stlar. Mana ko'rishlar mumkin, balonlarimiz charm bu balonlarda. Tanirovka qilib qo'ygan, qaymoq rang. Kraskasi qanaqa buni, shib? Kraskasi toza. Top toza. Yurishtirishda kamchilik yo'q-a? Motor hadovlar hamma yo'q-a. Endi
Linonim, pullik, afshipka, stoykalarimiz do'stlar va narsalarga holatlari. Ichki salonlari 130 ming yurgan aka. Avtomashina patologlarini ham ko'ryapsizlar holatlarini. Murojaat qilasizlar. Bu tomondan ham aka chiqib tushish joylari holati, stoykalarimiz ko'rinishlari, patologlari ham bundan joyda. Benzin gaziraveradi aka. Qayerdagi mashina? Sirdaryo. Dokumentlar shu yerda bitadi. Sirdaryoniki, lekin dokumentlari muammosi yo'q, bitaveradi. Mana aka, orqa tomonlardan ham ko'rinish Sirdaryo, chakanaman siz o'joymasiz. Salonlar bu tomondan holatlari. Puli qancha buni aka? 8 ming kelishamiz. 8 ming kelishamiz. Variantki? Yo, naqd kelishamiz. Yurgani 130 ming ekan. Nomeringizni aytib qo'ying. 77-266-10-10. Bozor qilmadim aka buni. Qilishyapti. Qancha qildi? 7000. 7540 taklar berilmayapti. Sog' bo'ling aka, bozoringiz bersin. Telefon qilaverasizlar aka. Hop. Yil aka buni? 21. Kraskalari qanaqa? Kraskalari top toza 2021 tonirovkalar qilingan do'stlar. Ha, mana rektovkasi bor ekan. Balonlarimiz mana do'stlarim ko'rilar holatlarini. Tonirovkalar qilingan avtomashina Linonum Polix Jinya Chihol Torpeda afshipka tomonidan patolog qismari do'stlar. Stoykalarimiz ko'rilar holatlarini, eshiklarimiz ham mana ko'rinishlari. Bemalol murojaat qilasiz. 116 ming yurgan akalar. 116 ming yurgan. Mana holatlar. Motor hadovlari yaxshimi aka? Zo'rlasa motor hadovlari zo'r. Tanchilari yo'q. Orqa tomonlari ham mana ko'rinishlar. Balonlari ham aka 13. Gaz benzin yuraveradi aka. Benzin gaz do'stlar yuraveradi, emulyatorlarigacha bor. Bitta polini ko'raylik. Buni yoqib turaylik. Mana do'stlar. Tamomdan ham ko'rinishlar. Narxini qancha deyapsiz, chep? Narxini 9200 dan o'tib beraman. 9200 dan o'tib beramiz. Variantga berasizmi? Yo'q, naqd. Barterichi barter. Barteri bor. Do'stlar, to'lka naqd yoki da barterga maslahat qilamiz. Bozor qancha qildi buni aka? 8700 8800 ga do'stlar bozor so'rayapti. Murojaat qilib aloqaga chiqib olib ketamiz. Telefon nomeringiz? 91 494 aha 3500 3500. Ma'lum bor, qo'yim bor, biror 1700 metr turganlargacha aka 1-2 haftaga beraveramiz. Maslahat qilib ajdan yo'llarini do'stlar gaplasak bo'laveradi. Telefon qilib olib ketinglar radnoylar. Xo'p do'stlar, to'rtta charm hub balon 2015 ga 16. Yana bitta akalarim sizlarga Damas. Damas 2. Kraska qanaqa aka? Toza. Rixtovkasi ham yo'q. Ana kar ko'rishlar mumkin. Xolasa kraskalari toza yurgani cho'kam deganlarga 204 ming. Magnitofon, torpeda. Do'stlar, patologlarimiz mana sizlarga kojja afshipka tonirovka qilib qo'ygan. Stoykalarini ham ko'ryapsizlar holatlarini. Bu tomondan do'stlarim stoykalarining ko'rinishi. Motor, hadavoy, korobka. Musta ovozi bormi? Musta ham ovozi yo'q do'stlar. Xudo xolasa mos korobkalari zo'r. Tonirovkalari ham qilingan orqa tomonlarga. Bu tomonlardan ham mana sizlarga ko'rinishi. Holatlari. Mana. Benzinga yuradimi aka? Benzinga ham yuradi aka. Gazi ham bor. Qaymoqrang. Poli, orqa poli, Mahmudjon, orqa polini esdan chiqarmang ukajonim deganga. Mana akalarim orqa pollari. Xudo xolasa choklariyu ko'rinishlari. Ziyol akam mashin joylari ham mana ko'rayotgan bo'lsizlar aka. 15 ga 16. Puli qancha aka buni? 7500 dollar ozgina kami bor. Aha. Variantga berasizmi? Faqat naqdda. Barter chaka. Akeli so'raymiz barterni. Telefon nomeringiz? 93. 214. Aha. 0786. Bozor qancha qildi buni? Bu endi keldi, hozir nima qilgan? Bo'ldi aka. O, akalarni ham qo'yib yuboring, sabr qiling. Hop. Voy.
19 dostlar, yili yangisidan. Afshukar qilib qo'ygan oldiga dostlar. Balonlarimiz 12. Kraskasi qanaqa-chib? Toza. Top toza. Yurganichi? 84 ming yurgan kraskasi top toza. Mana akalarim, bolalarni ham ko'rishlari mumkin holatlarini, bu tomondan ko'rinishi, choq qismlari va bu holat stoykalarini ham ko'rib ko'rasizlar. Bejonlar. Yaxshi. Texnik holatda kamchilik yo'q aka. Yurgani ham xolislarga o'rtamaydi, kamida. Dollasa o'ta zo'r ekan deyapti stoykalarimiz ham. Ko'ringlar do'stlar, linonim qilamiz poliga bor. Ana avtomashinaning ko'rinishi, oldi tomon patolog qismlari. Yaxshi. Aka, nech pul bu? 850 ming tamom. Variant qachi? Bank qilib beramiz. 8500 kami bor, bankga gaplashamiz. Bozor qancha qilyapti buni? 8000 atrofida qilyapti. Nomeringiz? 94-385-1998. Valla, aka bozoringiz bo'lsin. Buni chishi? Buni qo'yaman. Nechchi buni yili? Bu ham 19. Kraskasi qayerda? Toza. Yurganichi? 109000 yurgan, kraskasi toza, balonlari 13. Avtomashina mana sizlarga ko'rinishi. Bu ham akalar ikkita bir-biriga o'xshagan mashincha ekan. Ko'rasizlar. Yurishtirishi yaxshimi aka mostlari? Zo'r aka. Mosta ovozi yo'q. Yo'q. Yurishtirishlari xudolasa zo'r do'stlar, mosta ovozi yo'q. Mana ko'ringlar holati 109000 afishka qilingan. Benzin gaz yuraveradi. Benzin gaz yuraveradi. Murojaat qilamiz aka. Dokumentlari ham notarsi sanashga bitta uradi. Ko'ngilni to'qqilinglar akalar. Notarsi pul sanaladi, keyin dokument bitadi yoki de dokument bitib keyin pul sanaladi. Buni puli qancha aka? Bir xil narigi bilan. Bank. Bank beraveradi. Variantchi. Variant kelisha olmaymiz. Bankka gaplashamiz do'stlar. Ana holati va talablari. Telefon nomeringiz aka? 99. Aha. 033. Aha. 7031. O'z oylar bersin. Alloh razı olsin. Do'stlar, telefon qilib aloqaga chiqib olib ketamiz. Ikkita yangisidan ko'rsatdim, murojaat qilaverasizlar. Qanaqa? Damas bir ham bormi, bratishka deganlarga 99. Kaltagi yo'q, oldi orqa butun. Mana do'stlar, qizilidan Damas bir. Bo'ldi aka. Aka, qanaqa yurish turishi, motor, hadavoy? Motor, korobka, hadavoy moslari go'zal. Balonlarimiz 12, linonim poliglari bor, sideniya chexovlar koja. Barlari ko'rib turibsizlar, afshkor qilingan patalkilarimiz va mana sizlarga stoykalarni holati. Musta ovoz chaki? Musta ham ovoz yo'q. Qayerdagi mashina? Shahrixon. Akalar, 99 mashina. Damas bu. Xo'p. Benzinga yuramaymi aka bu? Benzinga do'stlar yurmaydi, to'lka gaz. Pulini qancha deyapsiz buni aka? 4300 akalar kami bor. 4300. Variant qachi? Barterda nima deymiz aka? Do'stlar, faqat naqdga ekan, variantga barterga chiqmaydi. 4300 kami bor. Qancha qildi bozor? 4000 bo'lishdi. Nomeringiz? 94 607 775. Bo'ldi, bozoringiz bersin aka. Sog' bo'ling. Qaysi aka? Nechchi yil buni? Kraskasichi? Oldi kapalak bilan orqa kapotda. Oldi kapalak, orqa kapotda. Yurgani qancha buni aka? Balonlari mana do'stlar, 13. Pribori almashgan ukam deyapti. Salonlarimizni ko'ringlar holatlarini, barlari bor, afishkalar qilingan. Mosta ovoz bora? Yo'q. Motor hadavoylarichi? Qo'lsa bosish kerak. Qo'lsa bosish kerak. Korobkasi ovozchi? Yo'q. Mana do'stlar, ko'rishlar mumkin holati. Korobka mostlari zo'r. Orqa tomonlari chiqam deganlarga, orqa tomonlarda mana sizlarga holatlari, choklari ukam deganlarga chok ko'rinishlari, tepa tomondan holati, tomondan ko'rinish choklari, o'ng tomondan do'stlar holati mana ko'ringlar. Polich ukam deganlarga pollari va avtomashina bitta bo'lgan mana ko'rinishlari. Qancha buni pul aka? 5.5 dan 5500 ozgina kam bor. Variantga, barterga? Barterga bor. Barterga bor. Bank qilib beramiz. Aha. Xolos. Bozor qancha qildi? 5000 ga bermadik. 5000 ga do'stlar bermadik, telefon qilinglar. Bo'ldi. Bumi? Yo, 2000 bir. Bir xil mish qilib nomer? Ha,
21 mi? Kraska qanaqa buni aka? Kapalak bilan orqa kapotda petno bor xolos. Kapalak orqa kapotda petno bor. 21. 73 ming yurga. Mos korobkalarichi? Zo'r, go'zal, ochilmagan. Mashinaga javob ham yurishtirishiga. Yurishtirishda kamchilik yo'q. Yo'q, kamchiligi yo'q. Xudo xolos ham yo'q. Mashinada dog'lasa kamchiliklari yo'q, yurishtirishi. Elektr tokkasi bor. Mashinasi kerak bo'ldi, elektr tokka joyi bor. Yaxshi, choklari. Tepa tomonidan o'rnatdi. Orqa tomonidan ham ko'rinishlari do'stlar. Joyida. Joy-joyida. Qancha buni narxi, aka? 8300 ozgina kamroq. Variantga berasiz. Bank 4000 puli bor odamga bankga beraman. 4000 puli bor odamga bankga beramiz. Barterchi, barter. Barterga ham kelish. Barteriga ham do'stlar maslahat qilsak bo'ladi, kelishaveramiz. Telefon nomeringiz? Rozin. Nomerda? 93-lik. 820 20 48 akalar telefon qilaverasizlar. Bonus puli qancha? 2018. Kraskasi qanaqa? Qapalda bor, eshik tizili pastda bor. Qatmaysan? Kapotda petto bor, burchakda. Aha. Mana do'stlar. Ko'rdinglar, choklarimiz ham kam holatlari. Yurgani chaki? 103 ming yurgan, mos korobka motor zo'r. Ko'raringki, 18. 103 ming yurgan, mos korobka motorlari zo'r. Puli qancha bu 18-ingizni? 7800 bo'l aytyapti. Variantga berasizmi? Bankga beraveramiz, 3,5 ming pul bor odamga bank chiqaradi. 3,5 mingga oyga necha puldan chiqadi? Oyga 2 million 600 ming so'mdan to'g'ri keladi. 2 million 600 ming so'mdan to'g'ri keladi, do'stlar. Ash arzon olib qoldi ipak yo'li. Aka? Ash arzon olib qoldi. Qanchada chiqyapti unda? 3 kun, 4 kunda. Tushunali. Bo'laveradi. Bitta pasport kami ham? U ham bitta pasport yo'q. Gap so'z yo'q. Gap so'z yo'q do'stlar. Mashina birinchi egasining nomiga o'tib keyin chiqamiz. Egasi ikkilamchi bo'ladi, endi o'tadi, sraz o'tadi. Yo'q, kredit egasining nomiga chiqadi, to'g'rimi? Egasi mashina ham o'tadi egasi. Sizlar o'yindan chiqib ketasizlar. Biz o'yindan chiqib ketamiz. Bo'ldi. Bankga to'laveradi. Bo'ldi, bo'ldi. Aka, nomeringizni aytib qo'ying. 93-250-50-01. Qancha qildi bozor buni? Bozor 7400 qilyapti. 7400 qilyapti do'stlar, berilmayapti. Murojaat qilib olib ketib qolasizlar. Nomerlarga murojaat qilamiz do'stlar, xudo xolasa. Konkret deyapti, bank naqd. Ajdaniyaga ham gaplashsak bo'ladi. Bosinglar gazan akalar. Olib ketinglar mashinchalar.